Esilide bolsa Samarqandli okalarimiz katta uy 3 mashinasini olib kelib berishgan edi. Inshaalloh mashinamiz bitdi. Bitta baho beramiz mashinaga. Mana mashinaga mana mash ishlar qilindi, 16 ta ish qilindi. Inshaalloh hozir bitta ko'rsatib beraman qilingan ishlarni. Xudo xolisi mashinamiz idealni chiqdi. Ust qismidan boshlayman. Ust qismida nima qildik? Mashinani polni polirovka qildik. Yonib chiqdi. Endi qora bo'lganda shu yaltirab turardi-yu. Atay buni o'zi mana ko'rasizlar, juda ham idealni bo'ldi. I undan tashqari oblitsovka, bamfer, mana chetidagi plastmasslari hammasini boshqatdan bo'yadik. Ko'rib tursizlar, mashina bor, yengidek bo'ldi. Mana qaranglar, oblitsovkalarini. Salondan chiqadi-yu, xuddi shunaqa holatga keldi pastdi. Mana patkilining ichlari bilan, balonning ichlari bilan ko'rishingiz mumkin. I glansivi stoki taqildi. O'zida glansivi bo'lmaydi, katta to'rda glansivi bo'ladi. Tak, orqasidan orqa bamferlari ham bo'yadi. Yengidek qilib berganmiz. Tak, salonda qilingan ishlarni qisqacha ko'rsatib o'taman. Ko'rasizlar, jigarrang, cho'kkorang bilan qora rangni aralashtirganmiz. Juda ham chiroyli bo'ldi. Choklarni bejvi rangli qilib berganmiz. Sababi cho'kko bilan bejvi juda ham chiroyli attraksiya qiladi. Tak, o'rta qismini yengicha rombik dizaynda qilganmiz. Polni salon black piano bo'lgan, oyni ko'taradigan fikluchatlari, xrom fikluchatli bo'ldi. Black piano ko'rasizlar, hamma joylari, daj mana hamma joylarigacha qora glansivida qilib berganmiz. Xo'p, sidenasiga e'tibor berishingiz mumkin. O'rtasi perforatsiyali, cheti abnotonli kojada bo'ldi, eko kojada bo'ldi. Dizayn lekin juda ham chiroyli chiqdi. Mana orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Katalogi o'zi qoldi. Mashinani polniy himchistka qilganmiz. Akoprintni tegi ko'rasizlar, o'zini salon asfishenasini rangidan birizoviy yonadigan patsvetka qilib berganmiz. Juda ham chiroyli turibdi, qaranglar. Originalni chiqqan zavodskoyda bo'lgan. Xo'p, orqa taraf afshivkalari. Tak, rul, Camaro rul qo'yildi. Original. Ko'pchilik biladi, Camaro original rul qimmat turadi. Haligacha narxini tushirmagan, adashmasam 300 dollar narxi. Tak, tarpetki qismlarini, afshivka qismlarini, tepalarini hammasini cho'kkorang ekokojada qilib berganmiz. I monitor qo'yildi, S300 monitor qo'yildi. Xrom fikluchatli qilindi, chetlari black piano qilib berganmiz. Pechka xromlarini ko'rishingiz mumkin. Pechkaga ham xrom fikluchatli qildi. Ruchnoy i abogrev knopkalarini ham hammasini xrom fikluchatli qilib berganmiz. Inshaalloh mashinamiz tayyor. Egalari olib ketishyapti. I polni shumizolyatsiya qilib berdik mashinamizni. Polni shumizolyatsiya bo'ldi. Inshaalloh mashinamiz tayyor. Egalari olib ketishyapti. Xudo xolisi, kimga shunaqa xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol Tuning House'ga murojaat qilishingiz mumkin. Mashinaga bitta baho berib qo'yamiz. Qilingan ishlar yoqqan bo'lsa, bitta klass bosib qo'yamiz. Salomat bo'linglar.